Maxsus operatsiya bizga ko'p narsani o'rgatdi, Lukashenko. Rasmiy Minsk Rossiyaning Ukrainadagi harbiy maxsus operatsiyasi tajribasini inobatga olgan holda o'z armiyasini qurollantirish tamoyillariga boshqacha nazar tashladi. Bu haqida Belarus fuqarosi Aleksandr Lukashenko ta'kidladi. Ochig'ini aytaman, o'shanda biz o'z armiyamizni va birinchi navbatda armiyamiz qurollarini boshqacha ko'rar edik. Va yana ochig'ini aytsam, Rossiya Federatsiyasining Ukrainadagi harbiy amaliyoti bizga ko'p narsani o'rgatdi degan Lukashenko. Lukashenkoga Belarus Rossiyaning Ukrainada harbiy maxsus operatsiyasini o'tkazish tajribasidan kelib chiqib, o'z qo'shinlarini rivojlantirish va qurollantirish bo'yicha saboq olayotganini tushuntirgan. U yaqin mudofa vazirligini strategik boshqaruv markazida ham tegishli masala muhokama qilganini ta'kidlagan. Eslatib o'tamiz, Lukashenko Rossiyaning Ukrainaga bosqini amaliyoti bilan yetarlicha tanish emasligi, biroq u juda cho'zilib ketganini aytgan edi.